13. Bo'ldi, hozir pul tushadi. Xo'p bo'ladi, rahmat. Tushdi! Hisobingizdan 72 million yechib olindi. Necha pul bor ekan? 72 million. Mana qanaqa pul topish kerak? Ya odamlar ham sodda. Etinsa e'tiboraveradi. Аппарат абонента, возможно, выключен или находится вне зоны обслуживания сети. The subscriber's phone is- Yana bor? Bor. Давай. Ukam o'zi tortilib yotdi, bo'lganda berardim, bilasan o'zing. E o'rtoq, pul qayerdan? O'zim topa olmay yuribman pulni. Bo'lsa bilasan-u. Yo'q o'rtoq, uzr, hozir umuman iloji yo'q. O'rtoq, kecha so'ramaysanmi? Pul hozir vahshiy yonimda yo'q. Ertalab yetarlicha pulim bor edi. Firibgarlikka uchrab hamma pulimni o'g'irlatib qo'ydim. Kuni bo'yi so'ramagan odamim qolmadi. Topolmadim. Doktor, ertalabgacha yana bir kun ushlab tura olamizmi? Kechasi bilan qidirib bo'lsa ham topaman o'sha pulni.